bismillahir rohmanir rohim bismillahir rohmanir rohiym umdatul ahkom darsidan bugungi sanamiz to'qqizinchi may ikki ming o'n to'qqizinchi yil radoat ahkomlari emizish ahkomlari haqidagi hadislarni o'qiyapmiz ho'p ha, shu hadislardan 329 yuz yigirma to'qqizinchi hadisga yetgandik anha an aisha oysha roziyallohu anhodan keladi hadis aytadilar aflah degan odam bu abu quais degan kishining ukasi edi shu kishi meni oldimga kirishga izn so'radi deydilar oysha onamiz yani, erkak bu begona erkak oysha onamizni oldiga kiraman deyapti bu hijob nozil bo'lgandan keyin edi ya'ni ya rasulullohni ayollari yoki boshqa mo'minalar begona erkaklardan hijoblanishlik haqida oyat tushdiku hijob oyatlari ki. o'shandan keyin birdaniga ayollar o'ranib begona erkaklar begona ayollarni oldiga ki kirmaydigan bo'lib qolganda bu esa de. kiraman deyapti deganlar ho'p mana bu ochiq dalilki bugungi kundagi haligi iymoni o'chganlar aytayotgan gaplarga qarshi bir dalilki bu hijob arablarni odati bo'lgan u issiqda ular changdan to'silish uchun haligi yuzini qo'llarini quyosh urib ketmasligi uchun yoki changda shunaqangi haligi yuzlari qo'llari yorilib ketmasligi uchun o'rab yurishgan bu hijobni bular kiyinib o'ranib deydida hech qanaqa johiliyatda ayollar o'ranib yurmagan balki aytdikku kerak ki, bo'lsa kaba atrofida yalang'och tavob qilardi ayollar hijob shar'iy hukm bo'lib tushdi u yangi bir islomni hukmi bo'lib tushdi hech qanaqa arablarni urfi emas edi u man osha onami hozir shu yerda ochiq aytyaptilar buni hijob tushgandan keyin edi deyapti bu degani hijob tushishdan avval shunday edi to'g'ri hamma kirib chiqib yuraverardi shuning uchun ham ulamolar aytishadida rasululloh sallallohu alayhi vasallamni zamonlarida erkaklar ayollarni ayollarni erkaklarni oldiga ki kirib chiqib yurgan haqida hadislar kelsa albatta biz uni hijobdan avvalgi holat deb olishimiz kerak qanaqangi hadislar kelib qolsa mana kirib chiqib yurgan sahobalar ham erkak ayol bir birini oldiga degan gap kelib qolsa albatta biz uni hijobdan avval bo'lgan bu ish deb olishimiz kerak chunki mana oysha onamizni shu şu gaplari shunga dalilki hijob tushgandan keyin kirib chiqaman deyapti bu deganlar hijobdan avvalku mayli edi endi hijob tushgandan keyin yana kelib kiraman deyapti bu odam aflah degan odam shunda oysha onamiz aytganlarkiollohga qasam men izn bermayman unga deganlar kirishligiga rasulullohdan izn so'ramagunimcha chunki abul qoisni ukasi meni emizgani yo'q meni abul qayisni xotini emizgan deganlar osha onamiz bizni mavzumizga tegishli joyi mana shu yer qisqasi hodisa shunday bo'lganki abul quayis degan odamni xotini oysha onamizni emizgan bo'lgan yoshliklarida keyin endi oysha onamiz kap katta bo'lib mana rasulullohni ayoli bo'lganlaridan keyin o'sha abul quayisni ukasi aflah oysha onamizn oldiga kelib kirmoqchi bo'lyapti hijob tushgan bo'lmasam ya'ni u odam o'zini mahram deb o'ylayapti oysha onamizga ya'ni emizish jihatdan amakingman demoqchi oyisha onamizga u aflah chunki yani aytdiku yuqoridagi abul qoyis o'shani xotini oysha onamizni de emizgan demak hozir abul qoaisni o'zi oysha onamizga mahram bo'ladi emakdosh ota bo'lib qoladi ho'p endi uni ukasichi hozir aflah o'sha aflah o'ylayaptiki men ham mahramman amakingman seni demoqchi shuning uchun oysha onamizni oldiga kirishga haddi sig'yapti oysha onamiz esa bunga haligi tushunmaganlar bu narsanida inkor qilganlar men aytyapti oysha onamiz aytyaptilar abul qoyisni ukasi emizgani yo'qku deyaptilar meni kim emizdi abul qoisni xotini emizgan bo'lsa uni nima aloqasi bor menga deb o'yladi oysha onamiz shunda menga rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldimga kirdilar men aytdimki yo rasululloh manbu odam u meni emizgani yo'qku meni xotin kishi emizganku oysha onamiz o'ylaganlarki shu xotinni faqat haligi nimalari aka ukalari shu xotinni bolalarigina menga mahram bo'ladi deb o'ylaganlarda a meni xotin kishi emizgan bo'lsa u erkak emizgani yo'qku men deganlar u nimaga menga mahram bo'ladi faqola iia payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasalam bo'lsa aytganlarki izn beraver unga deganlar u seni amakingku deganlar qo'ling tuproqqa belangur ya'ni bu haligi so'kish uslubida ishlatilinganda arablarda qo'ling tuproqqa belangur degan gap dashnom tarzida ya'ni aslida qo'ling tuproqqa belansin degani xor bo'l degani tuproq kech degani endi buni ular odatda arablar duoyibat tarzda ishlatmagan shunchaki bu ya'ni so'kish uslubida masalan ha o'lib ketgur deydiku bizda ham aslida o'lib qolsa o'zi dodlab qoladi keyin masalan so'kadi kishi o'zini farzandini shunaqa qilib yoki bir boshqa yaqinini lekin haqiqatda o'lib qolishini istamaydi uni bu shunga o'xshash gapda bu qo'ling tuproqqa bilangur amakingku deganlar iz berver unga deyaptilar qisqasi hozir mana bu yerda yuqoridagi hadisni yana bir mana amaliy tasdig'i bo'ldiki yahrumu yahrumu ma degan hadisni nasabdan kim mahram bo'lsa emizish orqali ham o'shalar mahram bo'lib ketadi nasabdan kishini amakisi mahrammi tog'asi mahrammi emgan ayolini ham mana shunaqangi amaki tog'alari mahram bo'lib ketaveradi yoki o'sha emgan ayolni erini aka ukalari amaki bo'lib ketaveradi bu odamga ya'ni emgan odamga yoki qizga qisqasi haqiqatdan haligi odamni gapi to'g'ri bo'lgan kiraman degan ge, aflaxni gapi ya'ni men amakingman seni deganda de u ho'p uruvo aytadilar ana shunaqa qilib keyin oysha onamiz fatvo beradigan bo'ldilarki ya'ni nasabdan kim mahram bo'lsa emizish orqali ham o'shalarni mahram qilaveringlar mana deb fatvo beradigan bo'ldilar keyin osha onamz hop demak mana hozir amakilar bo'lib chiqdi qisqasi shu aflaq yana boshqa bir lafzida keladi hadisni meni oldimga o'sha aflah izn so'radi men unga izn bermadim deganlar u aytdiki aflah ya'ni mendan hijoblanasanmi men seni amakingkuman dedi aflah shunda men aytdimki qanday amakim bo'lasan osha onamiz aytganlarda shu qanday amakim bo'lasan deb inkor qilyaptilar haligi odam aytdiki axir seni ee, meni akamni xotini emizganku meni akamni suti bilan dedi akamni suti deganda yuqoridagi ma'no bor bu yerda akam sababchi bo'lgan sut aka sut bermaydi erkak sut bermaydiku akasi sababchi bo'lgan xotiniga sut kelishligiga ya'ni homilador qilib tug'dirgan ho'p o'sha ayolni osha onamiz emayaptilar shunda oysha onamiz aytganlarki men rasululloh man shu haqida so'radim rasululloh aflah to'g'ri aytibdi deganlar unga izn beraver qo'ling tuproqqa bilangur deyaptilar taribat degani ya'ni, yani faqir bo'lgur degani tuproq kechgur deganida arablar buni shunaqa qilib bir kishiga duo qilardi unda ishni işte, voqey bo'lishligini istashmasdi haqiqatda shunchaki bu haligi duo ya'ni unaqangi qasd qilib aytiladigan gap emas bu ho'p demak hijob tushgan degandan murod yuqoridagi oyat ahzob surasini ellik to'qqizinchi oyatini nazardata osha ey payg'ambar ayollaringizga qizlaringizga va mo'minlarning ayollariga kimdir bunikelib rasulullohni xotiniga hozir demasligi uchun ayting degan ustlariga jilboblarini tashlasinlar hijobda murod mana shu edi ya'ni bu beshinchi yilda tushgan hijratni beshinchi yilida hijob ya'ni shundan keyin ay ayollar erkaklardan hijoblanishgan ho'p endi hadisdagi chmoli ma'no tushunarli bo'ldi hadisdafoydalar degan qismiga o'tamiz demak hadisda dalil chiqyaptiki emizish hukmi emizgan ayolning eri tomonidan ham u erni qarindoshlariga ham o'taveradi sobit bo'laveradi deyapti ya'ni yuqoridagidek siz bir ayolni emgan bo'lsangiz o'sha ayolni eri erini aka ukalari hammasi opa singillari sizga ular amaki amma xola tog'a bo'lib ketadi hammasi ha, chunki o'sha erkak sohibaan sutni egasi u erkak ya'ni siz emgan ayolni erida chunki sut o'shani suvidan sabab bo'lib paydo bo'lyapti ya'ni o'sha erkak homilador qilyaptida ayolni ayol shundan sut beryapti keyin qarangda qanday sabablarni bir biriga bog'lab tashlagan shariat mana va ham ayolni suvidan ham o'sha erkakni suvidan bo'lyapti shuning uchun ikkala ayol tomon ham erkak tomon ham emgan bolaga mahram bo'lib ketyapti shuning uchun ham emizish u ikkala tomondan ham sobit bo'laveradi va mahramlik ikkala tomondan ham tarqalaveradi bir xil deyapti jumhur sahobalar tobiinlar ahli hadis mazhablarni hammasi ana shu mazhabda deyapti ba'zi toifalar bor ozgina ular ular mahramlik faqatgina ayol tomondangina tarqaladi deyishgan ekan lekin bu ochiq dalillarga teskari deyapti de ya'ni erkak tomonga dahli yo'q degan ekanda bular oysha onamiz o'ylagandek faqatgina ayol tomonga tarqaladi mahram men bir ayolni emsam o'sha ayolni qarindoshlarigina menga mahram bo'ladi uni erini qarindoshlari eri mahram bo'lmaydi deyapti nimaga chunki u erni dahli yo'q deyaptia bular lekin esa hadis ochiq kelib turibdi erni ham dahli bor ekan ikkinchi foyda hadisda dalil borki ayollar erkaklardan nomahramlardan hijoblanishligi vojib ochiq qur'on kelyapti bu narsada bu islomni avvalida uzr bor edi ya'ni islomni avvalida mumkin edi deyapti shundan keyin johiliyat odatligicha qoldi bu narsa islom kelgandan keyin ham ya'ni ayollar hijob o'ramas edi toki hijratni beshinchi yilligida kelib keyin harom bo'ldi shariatni jamiki ahkomlari o'zi shunaqa islomda uni bir martadan lozim qilinmagan odamlarga ya'ni sekin sekinlik bilan lozim qilingan yoki yani bir yilda lozim qilinmagan deyapti u birma bir tushgan shariatul hakim bosqichma bosqich odamlarni ularga oson bo'lsin deb ular shuni qoim qilishligi yengil bo'lsin deb bosqichma bosqich ahkomlarni nozil qilgan allohni shariatda ana shunaqangi hikmatlar bor o'zini bandalarini holatini biladi deyapti ho'p endi the... bugungi kunda biz o'sha shariatni bosqichma bosqichligini olib ayollarga ham bo'ladida sekin sekin yuraveringlar behijob mana shariat ham birdaniga hijobni tushirmagan ekan hijratni beshinchi yilida tushirgan ekan desak bo'ladimi biz uni halollab berishga haqqimiz yo'q bir ayolga masalan ha sekin sekin bo'ladi o'ramay yuraver deyishga haqqimiz yo'q chunki islom komil bo'lib bo'lgandikm oyati tushganda bizn nimaga haqqimiz bor bizni shunga haqqimiz borki bir ayol kelyaptida masalan namoz o'qiyapti lekin hijobga kirmagan o'sha ayolga nasihat qilamiz hijob o'ra namozni buyurgan olloh hijobni ham buyurgan deymiz lekin endi o'shanda u ko'tarmaydi hijob o'rashlikni haligi ko'tarmayotgan bo'lsa biz unga o'sha paytda inkorni qattiq qilmaymiz ruxsat chiqarib bermaymiz shuni farqini tushunib olinglar ruxsat chiqarib bermaymiz ya'ni ya yuraver bo'ladi yani senga ana shunaqa hijobsiz yuraversang mana shariat ham sekin sekin tushgan deyishga hech kimni haqqi yo'q biz faqat unga nasihat qilamizda lekin inkorni qattiq qilmaymiz shariatni bosqichma bosqich bozkış, tushganligidan shundagina foydalana biz ya'ni uni hozir sen o'qigan namozing birpul qanaqa musulmonsan sen, sen hijob o'ramasdan namoz o'qiy yuribsan demaymiz balki nasihat qilib qo'yaveramiz inkorni qattiq qilmaymiz unga toki bizda sulta bo'lmaguncha qachonki bizda sulta bo'lsa keyin unga qattiq inkor qilishga haqqimiz bo'ladi sulta degani masalan davlat bizda bo'lsa agar keyin ularni masalan qattiq olamiz o'langlar hijobni deb ko'cha e, ko'yda yursa kerak bo'lsa targ'ibdan keyin ya'ni ularni qo'rqitish boshlanadi targ'ibdan keyin targ'ib qilinadi qiziqtirilinadi va hokazo hop endi mana hozirgi zamonga kelib deyapti de, ochiq sochiqlikka chaqiruvchilar og'iz to'ldirib gapirayotgan gaplari ularga ilmdan nasiba yo'q deyapti haligiaqa nuriymonilarga o'xshaganlarni aytyaptida de, ya'ni kelib turib hijob u arablarni odati bo'lgan ufi bo'lgan yangilik u islomda unaqa narsa yo'q edi o'zi deyaptiyu mana shuni aytyapti ilmdan bir nasibasi yo'q odamlar va ularga xuddi shuningdek bir na bir fikrdan nasibasi yo'q bulardi ya'ni fikri ongi ham yo'q va zamir ya'ni ko'nglida o'zi bir hissiy ham yo'q deyapti erkaklik g'ururi va xulqi ham bir yo'qki shu bilan birga ular bu behijoblik olib kelayotgan zararlar va oqibatlarni ular tushunmayotgan odamlar deyapti ular bir na bir sahih dalilga suyangani yo'q na bir o'zi bir kallasi yani ishlaydigan bir fahmga aqlga suyangani yo'q deyapti va xuddi shunday bir sog'lom zavqi ham yo'q ularni ya'ni erkaklik bir g'ururi ham aks holda chunki ma'lumki ochiq sochiqlik bu hamma yomonlikni boshi mana shu deyapti ikki jinsni aralashishligining sababi o'zi shu hamma baloni odamlarga mana shu olib kelgan obro'lar poymol bo'lishligi uylar buzilishligi xonadonlar oilalar tarqalishligi xiyonatlar sababi hammasi ana shu ochiq sochiqlik mubohlikdan kelib chiqqan deyapti buni muboh qilganlar o'zlari shunday ozchilik kishi bo'lishsa ham o'zi bir dalilga suyanishmagan agar ular odamlarni bugun qanday holga kelganligini shaharlar ahvoli nimalarga olib borganligini qanday yomonliklarga biz borib qolganligimizni buni muboh deyish ortidan ko'rishsa edi deyapti ular o'zlarini jasadlariga qaytishni istagan bo'lardilar ya'ni bu yerda kimni nazarda tutyapti shunaqa deb turib birinchi haligi o'zimizdagi niqobni paranjini yeyishtirganlar borku sakkizinchi marta boshqada huriyat sizlarga ozodlik deb o'shalarni nazarda tutyaptida o'lib ketdi ular qanchasi kommunistlar ya'ni o'shalar bugungi kunda ahvolni ko'rishganda edi deyapti qay holga borganligini o'sha jasadiga qaytib tirilishni istagan bo'lardi bular deyapti فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. رضي الله نعم أمرك خلاف قلتي دي إنا الله ولا فتنة جدا ديبت. إن الله إن الله راجعون. الله مبصير عبادك في أمر دينهم وأعدهم إلى حذيرت... أعدهم إلى حذيرته يا سميع الدعاء. كينج حديث وجزء الحديث الثلاثون بعد الثلاث مئة. qolat yana oysha onamizdan keladi bir kuni rasululloh salllohu alayhi vasallam meni oldimga kirib keldilar meni oldimda bir erkak o'tirgandi ho'p mana bu yerda mana ishkal chiqadi nima qilib oysha onamiz begona erkakni olib o'tiribdi oysha onamizni emikdosh akalari yoki ukalari bo'lgan bu ham ana shunaqangi erkak edi ukalari yoki akalaridek gap edi shunda rasululoham kirib kelsalar endi bilmaganlar bu begona erkak kimligini ya mana deganlar kim bu deganlar begona erkak hunda oshonamiz aytganlarki men aytdimki bu emikdosh u bu akambu yo rasululloh dedim aytganlarki ey oisha uzurla qaranglarda aka ukalaringga deganlar ya'ni o'zimizda ham bunaqangi uslub borku gapirishlikda de. qarada deydiyu Yani tahdid bu ja aka ukang ko'payib qolibdimi degandayda de. qaranglar aka ukalaringga deganlar chunki emizish u ochlikdan bo'ladi deganlar ya'ni u kap katta odam ham bir sut emib qo'ygan bo'lsa bir ayoldan bo'ldi u mahram bo'lib qolavermaydi u bola och bo'lib onani suti bilangina qorni to'yib yuradigan yoshda emgan bo'lsagina mahram bo'ladi bir emib qo'yganda mahram bo'lib qolavermaydi majaa degani ochlik degani ya'ni och yuradigan holdagi bola ya'ni chaqaloq degani ovqat yemaydigan de bola degani majaa degani ovqat yemaydigan faqat sut bilangina qoyni to'yadigan bolagina bir ayolni emganda mahramlik hisobit bo'ladi qaranglarda ya'ni emgan ekan deb haligi bir botilka sutni ichib yuborgan bo'lsa ham emgan bo'lib qolavermaydida u to'yib emish kerak mana hozir keladi uni besh marta emish kerak to'yib to'yib har narsaga bir ko'kragini tutgan bo'lsa ham mahram bo'lib qolavermaydida ya'ni shunda qisqasi rasululloh lam mana shu narsada ogohlantirganlar mana hammani endi akam deb olaverib bu mahram qolavermanglar deganlar qarasangiz mana shu hadis bilan yuqorida o'qigan hadisimizni ikkalasi bir biriga bir teskariga o'xshab ko'rinadi kimdir haligi hadisni o'qib oladida hammani masalan mahram qilib yboveradi rasululloh yuqorida qo'ling tuproqqa bilangur amakingku bu kirgiz dedilar yengil oida kimdir mana hadisni o'q rasululloh tahdid qilgan ekanlar deb qattiq o aslida esa ana shu muvozanatni kelishligi uchun rasululloh ikkala hadis aytganlar qarang bir marta qo'ling tuproqqa bilangur amakingku kirgiz deb urishyaptilar bir marta bo'lsa hamma akang bo'lib qolibdimi deb urishyaptilar qarang bir biriga bir, bir, teskaridikmi bu aslida esa voqelik shuki aniqlashtirib ish qilinishlikka buyurganlar bu yerda endi emizish mahram ekan deb hamma mahram qolaverma xuddi shuningdek hamma haqiqatda emizgan o'zining aka ukalaring yoki amakilaringni haydab yuborverma mahram massan menga deb bu muvozanatga keltirish ki uchun qilingan ish ya'ni ho'p mana ijmoyiy ma'noda aytadi payg'ambarivasalom oysha onamini oldiga kirdilar oldilarida emikdosh akasini topdilar rasululloh u haqida bilmasdilar kimligini rasulullohni yuzlari o'zgardi birdaniga bu holni yoqtirmadilar chunki mahramlariga g'ayrlik qildilar osha onamiz buni sababini bildilar yuzlari o'zgargandan oysha onamiz rasulullohga xabar qildilarki bu emikdosh hakam bo'ladi dedilar rasululloh aytdilarki oyisha qaranglarda aniqlab olinglar kimlar kimlardan emganligini chunki ehtimol mahramlik sobit bo'lmagan bo'lishligi mumkin mahramlik emishdan sobit bo'lishligi uchun go'sht o'saydigan darajada emgan bo'lishi işte kerak suyagi qotaydigan darajada emgan bo'lishliki işte bo işte hmm. yani, kerak va bu ochlikdan bo'lishi kerak ochlikdan degani yuqorida aytganimizdek bola ovqat yemaydigan vaqtda go'sht o'saydigan darajada emish masalan bir qultum so'rib qo'ygandan hosil bo'lmaydida u to'yib to'yib emish kerak u bola go'sht o'saydigan suyak qotaydigan darajada emgan bo'lishi kerak bola och vaqtida degani ya'ni ovqat yemaydigan vaqtida ovqatga kirmagan sutli vaqtida emish kerak ana shunda bola chunki tutga muhtoj bo'ladi boshqa narsadan oziqlanmayotgan bo'lishi kerak ovqatga kirmagan bo'lishi kerak ana shunda u emgan ayoldan bir juzga aylanadi bola uni bolalarini biriga aylanadi deyapti mana ana shunda mahramlik sobot bo'ladi demak hadisdi oladiganahkmlar shu chiqyaptiki erkak kishi ahliga mahramlariga shunaqangi g'ayri bo'lishi kerak kim u oldiga kirib chiqib yuribdi bilish kerakda hammasini bizali mahramlikni qo'ying yoki emizishlikni aytyapmizu mana yetti mahalla mahram uyga xotirjam kirib kelaveradi qo'shnisi masalan o'rtog'i xotini bilan gaperib o'tiribdi ha keldingmi deb qo'yadi u ham ha o'tiribsizlarmi deydi kirib keladi bu ham oddiy bo'lib qolganda bizda to'g'rimi bu narsa yetti mahalla jo'ralar o'rtoqlar mahram go'yoki xotin kishiga ya'ni aslida bunga kishini o'zini bir g'ayrligi bo'lishi kerak deyapti man begonalar aralashligida ikkinchisi agarda erkak kishi ahlidan shubhalik narsani his qilsa inkordan avval sobit qilishlik lozim deyapti yani kelib birdaniga ke urib do'pposlab ketishdan avval masalan kim bu deb m rasululloh so'rayaptilaru aniqlash kerakda birinchi ya'ni uchinchisi harom qiladigan darajadagi yoki ki, mahram qiladigan darajadagi emizishni sahihligini aniqlab olish kerak chunki ba'zi emizishlar borki u mahram qilmaydi masalan emizishni vaqtiga munosib bo'lmagan bo'lsa mahram qilmaydi deyapti ya'ni yuqorida aytganimizdek bolani haligi sutga kirgan ovqatga kirgan vaqtida bo'lsa masalan yoki bola katta bo'lib qolgan va hokazo shunga o'xshagan holatlar mahram qilmaydi ular emizsa ham to'rtinchisi emizish ozuqaga bola muhtoj vaqtida bo'lishi kerak ya'ni qorn to'yib yotganda bola emgisi kelmayotganda emas ozuqaga muhtoj vaqtida emizish ochlikdan bo'ladi deyaptilar mana ya'ni o'shanday emizishgina mahram qiladi demoqchilar Hazır, va buni hozir nechi marta emizish kerakligi belgilangan hadislarda uni o'tamiz va qaysi vaqtda emizish kerak u keladi hozir mana vauda ulamolarni ixtilofi bor inshaalloh uni bayon qilamiz beshinchisi mahram qiladigan emizishdagi buni hikmati shuki deyapti ochlik sababdan emgan bo'lganligi bola aytdikku uni yani, o'shandan chunki uni go'shti o'sgan suyagi qotgan bo'ladi chunki sut bilan oziqlanganda unga muhtoj bo'ladi go'shti o'shanga o'sadi suyaklari o'shanda qotadi natijada uni bir yuziga aylanib ketadi sut o'sha onadan hosil bo'lgan sut demak bu unga bir boladek bo'lib qoladi deyapti mana uni qornida oziqlanadi va uni bir bo'lagiga aylanadi deyapti hop ulamolar ixtilofi ixtilof nimada ya'ni birinchisi nechi marta emizish kerakligida ikkinchisi qachongacha emizsa mahram bo'ladi nechi yoshgacha ashunday ixtilof bor hozir shuni mana bayon qilinadi ulamolar mahram qiladigan emizishni miqdorida ixtilof qilishgan bir toifa salaf va ulardan keyin kelgan ulamolar aytishganki ozgina emizish ham ko'p emizish ham mahram qilaveradi deyishgan farqi yo'q bir toifa ulamolar shunday deyapti bu kimdan rivoyat qilingan ali ibn abbos sahobalardan tobeinlardan saidn musayyab hasan basriy undan keyingi zuhriy qotadi avzaiy savriy va imomlardan molik va abu hanifa mazhablari ular nima deyapti bitta emadimi o'nta emadimi farqi yo'q mahram bo'laveradi deyapti ozgina emsa ham ko'p emsa ham bularning hujjati olloh subhana taolo mahramlikni emizish ismiga bog'lab keltirgan qur'onda mena radoa deb keltirganu emizish deb ya'ni uni aytmagan deyaptida nechtaligini xuddi shunday qur'on uni mutlaq qo'ygan qaytlamagan ma'lum adatga demak o'sha emizish şey ismi topildimi uning hukmi topilaveradi deyapti bular endi bu gap bir qarashda to'g'ri ko'rinadi lekin qiziqda masalan qur'onda aqimu salata d b namozda ham mutlaq aytganu ijimoli suratda namozni qoyim qilinglar degan nechi rakat qanaqa aytmagan a endi bu o'qiver deganicha degani emasku namozni to'g'rimi namozni besh mahal o'qilinadi farzlari sanog'i ma'lum nechtaligi uni hadis bayon qilib berdi qur'ondagi mujmalliyni A, bu ham xuddi shundayda qur'onda emikdosh mahramlaring degan bo'lsa nechi martaligini aytmagan bo'lsa emizishni uni hadis kelib aytib berdiku hozir keladi ki, mana hadislar sayi hadislar keladi hozir ho'p endi savol tug'iladiki ho'p bilmaydimi o'sha say hadislarni sahobalar deydi qarang bu sahobalardan kelyapti hozir bu gap ali ibn abbos u oddiy sahoba ham emas bular ibn abbos masalan yoki mana tobinlardan buyuk tobenlardan kelyapti imomlar bo'lsa abu hanifa yoki molik o'shanga ergashyaptilar bular bilmaganmi desa mumkin bilmagan bo'lishligi ham uni hech qanday inkor qiladigan narsa emas bu chunki mana boshqa sahobalardan sahih bo'lib kelgandan keyin rivoyat biz boshqa nima deymiz sahobalar bilib tura olmagan deymizmi hozir sahiy rivoyat keladi mana nechta emganda mahram bo'lishligi endi bu sahobalarni hozir biz nima deb ularni uzrini aytamiz uni olmagandan keyin bilib tura olmagan deymizmi u gunohkor bo'ladiku bilib tura olmasa yo nima deyiladi demak bilmagan deyiladi ha u bular ba'zilar mana bizdagi mutasidlar bilmagan deyishdan qochadida nima deydi mansuh deydi xo'p sen sahobiy bilmagan deyishdan qochib yoki o'sha imom bilmagan deyishdan qochib dindagi bitta ahkomni bekor qilib yuorasanmi mansuh deb qaysi og'irroq tarozida o'z shuni o'ylab ko'ringda sahobiy yoki tobiinni bilmagan deb masalan gunohkor bo'lsak shu yengilroqmi yoki o'shani bilmagan deyishdan qochib bir shariatni hukmini mansuf bo'lgan deb bekor qilib yuborsak og'irroqmi manzub bo'lganligiga dalil kelgan bo'lgandamidiki mayli edi dalilni olardikda ha to'g'ri mana dalil kelgan ekan derdikda bekor bo'lgan deverardik biz hozir shuni nazarda tutyapmizki dalilsiz bekor debyuborish imom uni aytmagani uchun yoki buni bir sahobiy aytmaganligi uchun hadesa bekor bo'lgan demak a dalil bilish kerak bekor bo'lishligi uchun demak hozir shuning uchun ham bularni uzuri shunaqa deyilnadi yuqoridagi imomlarni hop bu birinchi mazhab bo'ldi buni o'z o'rniga qo'yamiz ikkinchi mazhab boshqa bir toifa ulamolar aytishganki imizish 3 marta imizishdan kamida mahramlik sabit bo'lmaydi deyishgan eng kamida 3 marta imish kerak 3 marta imish deganda ham bu yerda hozir shuni nazarda tutyaptiki 3 marta surish. 3 marta so'rish yani ayoldan Mana aytayapti, bu abu savur abu munzir dovud so'zlari bular ko'pi mana zohiriylar bular bularning hujjati mana payg'ambarimiz alayhi vasallamdan kelgan hadis bor la tuharrimul massatu valal massatan deganlar bir marta ikki marta so'rish u mahram qilib qo'ymaydi deganlar ochiq hadisda yuqoridagilarni gaplariga ochiq teskari bo'ladimi mana shu hadis imom muslimda kelgan hadis yuqoridagilar aytyaptiki bir marta so'radimi o'n marta emadimi farqi yo'q mahram bo'lib qolaveradi deyapti mana u ochiq dalilki ochiq aytyaptilar rasululloh bir marta ikki marta yemganda mahram bo'lib qolvermaydi deyapti ana shundan qisqasi endi ikkinchi mazhab chiqyaptiki demak uch marta emsam mahram bo'lib qoladi deganlar rasululloh bir marta ikki marta deyaptiku deydi qarang bular ham zohiriylarni fikri lekin aslida bunday chuqurroq nazar bilan qarasangiz rasulullohni so'zlarini ohangini a bir marta ikki marta emgandan mahrum bo'lib qolavermaydi deganlikda gap bu yerda uch marta emsa mahrum bo'lib qolaveradi degani emas yuqorida aytganimizdek to'yib go'shti o'sib suyagi qotaydigan darajada imish kerak degani chunki ikki marta imish bilan uch marta emishni o'rtasida nimani farqi bor aslida bu gapni qarasangiz o'zimizni o'zbekchilikda ham borku bu bir marta ikki marta qilgan bilan malan bo'lib qolavermaydiku degan gap bu degani uch marta qilsa bo'lib qolaveradi degani chiqmaydi undan bu shunchaki majoziy gap bu huddiki masalan yuz marta aytdim deysiz bitta odamga qilmadi bir ishni deysiz bu degani bir yuz birinchisini aytsangiz qiladi degani chiqmaydiku bu shunchaki mubolag'a bu zohillar kelyapti hozi ndi mana shunga yopishib olyapti rasulullohni so'zlariga bir marta ikki marta emgizgan bilan mahrum bo'lib qolvermayi degan so'zlariga buni ma'nosi esa chuqurroq bunday aytilish ohangidan qarasangiz uch marta bo'lganda maham bo'lib qoladi degani chiqmaydi undan ham u maqsad shuki ya'ni suyak qotaydigan darajada emizish kerak degani va go'shti o'saydigan darajada emizish kerak degani shuning uchun ham haligi maqsadni tushunish kerakda rasulullohni hadislaridan qur'on oyatlaridan maqsadni tushunish uchun esa ana shunaqangi gapirish uslublarini bilish kerak gapirish uslublari odamlar o'rtasida mana shuni muftiy odam yoki qur'on sunnatni o'rganayotgan odam juda judayam yaxshi o'rganish kerak gapirish uslublarini odamlar orasidagi u nima gapirish uslublari yuqorida aytdikku masalan yuz marta aytdim senga deydi ana shuni kesadiginda bitta odam istighod qilib bir yuz bitta aytsa bo'lar ekan deb olsa masalan qur'onda shunga o'xshagan gap bor bort' oyatda olloh taolo aytgan rasulullohga bu munofiqlarga istig'for aytasizmi istig'for aytmaysizmi yetmish marta istig'for aytsangiz ham alloh bularni kechirmaydi degan endi shundan kelib olsada bitta odam qur'onni gapirish uslubini tushunmasada ha demak yetmish marta aytsangiz ham kechirmaydi deyapti yetmish besh marta aytsa kechirar desa to'g'rimi shu gap endi u i yetti yuz marta aytmaysanmi kechirmaydi baribir qayerdan olyapsan u gapni desa gapirish ohangidan a chunki bunaqangi ohang o'zimizda ham bor yuz marta aytsa ham qilmaydi bu deydi maqsad nima bundan qilmaydi degani endi undan hech kim kelib turib bir yuz bir marta aytsa qilar ehtimol degan gapni chiqarishga haqqi yo'q u u maqsad bu qisqasi dovdi zohiy mana bularni gapi bu yerda to'g'ri emas bu hadis sahih lekin ular maqsadni to'g'ri tushunmagan hadisdan imom muslimda kelgan hadis bu hadisni hozir ular mavhumidan ya'ni mazmunidan olyaptiki demak ikkitadan ziyoda bo'lsa mahram bo'lib qolaveradi deyapti ya'ni uchta va undan oshsa demoqchi ular ho'p endi uchinchi mazhab besh marta emizishdan kamida mahramlik hsobat bo'lmaydi deyapti besh marta emizishdan kamida bu beshta so'rish emas besh marta emizish beshta so'rish boshqa masalan bir bola onani ko'kragini og'ziga solsada o'shani besh marta so'rsa uni nazarda tutmayapti bular besh marta emish marta degani to'yib to'yib besh marta emish bir emadi bir million marta so'rsa ham keyin o'zi bolani ko'kragidan o'zini tortadi shu bir marta hisoblanadi to'yadi bir marta ya'ni keyin ikki marta keyin uch marta keyin to'rt va besh va hokazo ya'ni ho'p bu uchinchi toifani mazhabi besh marta emishdan kamida mahramlik sobit bo'lmaydi deyishyapti bu abdulloh masud sahobalardan abdulloh zubayr ato tovuz tobinlardan bularni so'zi mana va imomlardan shofiy imom ahmad va ibn hazmni so'zlari bularning dalili sahih kelgan mana bu hadis ham oyisha roziyallohu anhodan kelgan aytganlar qur'onda nozil bo'lgan oyatlar ichida de. shunday oyat bordiki avval qarang qur'onda shunaqa oyat bor edi ashru rodoatin yuharrimna oyati o'n marta, ma bu, karim, yani. marta, marta ma ma'lum muddatga emizsagina mahram bo'ladi degan oyat bor edi qur'onni oyati edi bu qarang mana o'n marta emizish kerak degan o'nta so'rash demayapti o'n marta ma'lumot deyapti mana ma'lum miqdorda ya'ni to'yib to'yib degani o'n marta emsa mahram bo'ladi degan oyat boredi so'ngra bu oyat mansuf qilindi qur'onda degan oyat bilan beshta oyat beshta ya'ni emizish mahram qiladi degan oyat tushdi keyin deganlar hozir qur'onda yo'q bu oyat ham qur'onda buni lafzi mahzub eh, mansub bo'lgan lafzi hukmi qolgan hop kimdir buni qanaqa bo'ladi unaqa lafzi mansub bo'lib ketib hukmi qoladi desa xuddiki man rajmga o'xshaydi ya'ni zino qilgan erkak ayolni uylangan bo'lsa turmush qilgan bo'lsa toshbolon qilib o'ldiriladi to'g'rimi shu hukm boqiymi qiyomatgacha boqiy qur'onda ana shuni oyati bo'lgan aslida hozir yo'q u oyat qur'onda oyati bo'lgan mana shuni shunivallo azizun hakim oyati va oyatiyu turmushga chiqqan ayol yoki uylangan erkak agar zino qilsa ularni tosh toshbo'ron qilinglar albatta ollohdan ularga bir jazo bu olloh azizun hakimdir degan oyat bo'lgan qur'onda hozir qarasangiz yo'q bu oyat qur'onda kim olib tashlagan uni hech kim olib tashlamagan ollohni o'zi shuni qur'onga keyin qo'yilishligiga o'zi ruxsat bermagan rasulullo o'zi ruxsat bermaganlar uni hukmi bor ichimizda mana to'g'rimi lekin lafzi yo'q qur'onda uni umar roziyallohu anhu aynan shuni aytganlar birk olib o'zicha rajm qur'onda yo'q deb uni inkor qilmasin deganlar qur'onda bor edi rajm biz uni oyat qilib o'qib yurardik keyinchalik olib tashlandi degan nimaga olib tashlaydi desa u bizni ishimiz emas shariatni ishi xohlaganini olib tashlaydi xohlaganini qo'yadi alloh taolo oyatda aytib qo'yibdi degan sizga biz qur'onni o'qib beramiz unutmaysiz illo olloh xohlaganlari borki olib tashlaymiz degan ya'ni bu ollohni ishi bizni ishimiz emas qaysini qoldiradi qaysini qoldirmaydi labzinimi hukminimi ya'ni nima bo'lganda ham qisqasi bu ham mana shunga o'xshaydi mana besh marta imsa mahram qiladi degan oyat tushdi deyaptilar oysha onamiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot etganlarida ham ular qur'onda o'qib yurilardi deyaptilar qur'ondan an. deb o'qib yurilardi deyaptilar demak bu oysha onamiz buni aytyaptilarki manzuh bo'lmagan manzuh bo'lmagan boqiy demoqchilar qur'ondan deb o'qib yurilardi qur'on mushafiga solinmagan to'g'ri lekin hukm joriligi uchun o'qib yurilardi bu narsani manzu bo'lmadi demoqchilar mana oysha onamiz rasululloh vafot etguncha buni o'zgartirgan hukm tushmadi boshqa beshtasi işte mahram qiladi demak ochiq mana hadis bu sahim musumda kelgan hadis bu ham xuddi shundaygina sahim musumda hadis keladi sahlani qissasida de. sahla degan ayol bu abu huzeyfa degan odamni xotini bo'lgan sahla degan ayol u aytganki biz solimni o'zimizga bolamiz deb o'ylab yurardik asrab olishgan bo'lgan johiliyatda asrab olish mumkin ediku men <mim> bilan yotardi turardi u degan zolim va e, abu huzayfa bilan ham yotardi turardi degan bir uyda va e, meni ochiq sochiq holda ko'rib yurardi ya'ni o'g'limdek deb asrab olib katta qilganda katta bo'lib qoldi keyin u shariatda bekor qilindi o'g'il yo'q dedi asrab olish e, keyin mana alloh taolo ular haqida o'zingiz bilgan narsani tushirdi deb de, rasulullohga aytgan o'zingiz bilgan narsani deganda maqsad shu yuqorida aytganimiz ya'ni o'g'il qilish qis qilish yo'q endi asrab olish yo'q bolani katta bo'lsa chunki mana nomarham bo'lib qoladi endi nima deysiz unga rasululloh degan mana kelib turib o'sha sahla nima qilay bolan şey bu bolani endi men olib chiqib tashlaymanmi ko'chaga deganda kap katta bo'lib qoldi faqola sallallohu alayhi vasallam shunday aytganlarki ardiy emizib qo'y uni deganlar emizib qo'y deganlar ana shunda sahla aytyaptiki men uni besh marta emizib qo'ydim o'shanda emiziklik bolamdek bo'lib qoldi u begona o'zi unga bolam, bolam deyolmaydi uni lekin emklik jihatdan mahram bo'lib qoldi keyin deganlar mana mana shu hadisda ham hozir bizga tegishli joyi nechchi marta emizib de qo'y degan ekanlar besh marta emizib de qo'y degan ekanlar ana joy bizga kerak hozir unda nargisi uni ixtilofi keyingi bahsda keladi unga aralashmaylik hozir ya'ni kap katta bolani emizib qo'ysa bo'laimi degan narsa kimdir de hayoliga kelmasin bu yerd shundoq kap kata bolani olib kelib ko'kragini ochib emizib qo'ygan degan narsa aytdikku emizib qo'yish uchun ko'kragidan emish shart emas mundoy bir idishga sohib bersa o'shani emsa ham emgan bo'lib qolaveradi aslida u lekin kattani emganda mahram qiladimi yo'qmi bu hozir nima unga xosmi yo'qmi mansub bo'lganmi u keyin keladi bizga tegishli joyi hadisni qisqasi hozir nima besh marta emiz degan joyi mana biz hozir adatda o'tyapmiz ixtilofni yani hop demak qisqasi mana ana shu mazhab to'g'riroq uchinchi mazhab dalillarni qarang ochiq hammas sai musumda kelayotgan hadislar ochiq hammasida kelyapti besh marta em degan joyi ho'p bu toifa yuqoridagi toifalarni avvalgi toifalarni ikkita toifani dalillarga javob bergan aytishganki ammo ozi ham ko'pi ham mahram qilaveradi de, deganlarga javob esa mana ochiq yuqoridagi hadis sahih hadislar turibdi ya'ni bir marta ikki marta mahram qilmaydi degan ochiq hadis turibdiku o'shani o'zi bitta javob ularga ammo javobu ashabi salas ammo mana bu uch marta emizish kerak deganlarga javob bo'lsa bularda dalilni o'zlaricha mafhumdan olyapti ya'ni aytdikku ikki marta emas uch marta degan joyidan e, bu mantuq esa mafhumdan oldinda turadi ya'ni ochiq hadislarda lafzida keldiku deyapti besh marta degan sizlar tushunayotgan uch marta degandan bu ustun turadi deyapti e, shuning uchun ham oxir oqibat nimaga amal qilamiz besh marta emizish degan hadislarga amal qilinadi deyapti yani, ana shunda biz hamma hadisga amal qilgan bo'lamiz qur'on qisqasi kelib turib qur'onni umumiyligini mutlaqligini emsa mahram bo'ladi degani hadis qaytiladi qisqasi nimaga qaytiladi besh marta emishga qaytiladi balki qur'on qaytiladi uni hadis ham emas hali faqat u qur'onni lafzi yo'q xolos bugun bizni ichimizda u hukmi qoldi mana sahih usnda sahi hadis tarzida qolib ketdi oysha onamiz aytdilar hech mansub bo'lmadi u narsa oysha onamiz aytdilar rasululloh o'lguncha shu hukm turdi deyaptilar qur'on bo'lib endi bu yerda bitta foyda hop qanday emizishlikni o'zi bir marta hisoblanadi deyapti uni miqdori qancha beshta dedikku biz shunga kelishdik oxir oqibat besh marta emish kerak qanday emizish bir marta hisoblanadi o'zi shariat emizishni zikr qildida uni nechi marta emizsa bir marta hisoblanishligini odamlarni urfiga tashladi odamlar shuni emizish deb sanaydigan urfga tashladi emizishni ma'nosi shu emizishdan bir marta hosil bo'lishligi ovqatdan bir ovqat hosil bo'lishligi masalan ovqat yedik deysiz shunda nimani nazarda tutasiz ovqat yedik deganda bitta luqmanimi har bir kirgan luqmani bitta ovqat hisoblaysizmi yoki bir o'tirib o'sha yerda to'yib turib ketishlikni bir ovqat hisoblaysizmi mana bir sal farosati odam bor odam aytadiki bir o'tirib bir to'yib turib ketishlikni bir mahal ovqat deyiladi to'g'rimi uni ichida har bitta luqmangizni bitta ovqatsiz hisoblamaysizku yuzta luqma yeysizmi uni ichida ellikta luqma yeysizmi uni siz har bitta luqmangizni ovqat hisoblamaysiz bir o'tirib to'yib turib ketishlikni ovqat hisoblaysiz bir mahal ovqat hisoblaysiz ana emizish ham xuddi shunday demoqchi bola qorni och holda bir onani ko'kragiga og'ziga olib to'yib keyin o'zi o'shandan ajralib chiqib ketadi ana shuni bir marta hisoblanadi uni ichida u ming marta so'rgan bo'lsa ham u so'rishlik besh marta so'rishlikni o'zi besh marta hisoblanib qolmaydi u taloq ham mana shundayda endi mana tushundingizmi chunki alloh taolo taloqni ham xuddi shunday marraga bog'lagan marratan degan taloq ikki marta uchinchisidan keyin xotin senga harom bo'ladi degan ana bunda marta degani shu bir marta urush janjalni ichida qilingan taloqlar hammasi bitta taloq hisoblanadi shuning uchun aytdikku darslarda avval yuz marta qiladimi ming marta ming marta qiladimi hammasi bir janjalda hosil bo'lgan taloq bitta taloq hisoblanadi ya'ni ho'p va shurbatu mina shurbat masalan ichishlikdagi bir ichish deyapti bir suv ichdim deysiz unda siz ehtimol bir uch stakan to'rt stakan suv ichib yuborgan bo'lasiz uni ichida siz nechi qultum suv ichib yuborgansiz lekin bir marta hisoblanadi o'shular hammasi odamlar unda yeyishlik yoki ichishlikni bir vojba hisoblaydi ya'ni bir vojba degani bir to'yib turib ketish ovqat ana yani shuni bitta ovqat hisoblaydi deyapti mana uni orasida turadi keladi boshqa ishini qiladi yoki boshqa ish uchun ozroq uni to'xtatib turadi deyapti so'nga qaytib kelib yeydi masalan gap berib gap berib ovqat yeydi va hokazo oradagi uzilishlar hisoblanmaydida bir o'tirib to'yib turib ketishligingiz bitta ovqat ya'ni turib masalan qo'lingizni yuvib kelib yana o'tirib yeysiz va hokazo chunki siz uni hali komil qilganingiz yo'q emizish ham xuddi shunday demoqchi sahih qovul shuki emizish ham bir marta hisoblanishligi uchun bola shuni bir marta to'yib emib keyin o'zi onani ko'kragini tark qilish kerak hech qanday sababsiz va mashg'ulotsiz balki bola o'z ko'nglidan vari degani to'yganidan onani ko'kragini tark qilishi kerak nima demoqchi masalan ona emizib yotuvdi bolani shunda birov chaqirib qoldi ayolni mundoq turdida shunda bola ko'kragini sug'urdi onani bola og'zini tortdi onani ko'kragidan hozir mana bu yerda bola o'zi to'yib og'zini tortmadi ona o'rnidan turgani uchun bir bezovta bo'ldida ko'kragidan tortdi yoki ona o'zi sug'urib tashladi ko'kragidan masalan bir marta hisoblanmaydi bir marta hisoblanish uchun deyapti de. bola o'zi ixtiyori bilan to'yib o'z ko'nglidan kelib chiqib bola shundoq ko'kragni itarish kerak ana shu bir marta hisoblanadi uni ichida bir unday u yoqqa qarab bu yoqqa qarab o'ynab yana bir emgan ona yoki bir uni sug'urib tashlab keyin yana emgan ular hisoblanmaydi uh, deyapti o'zi de. to'yib bola ko'kragidan o'zini tortish kerak deyapti de. hech qanday sababsiz mana mashg'ulotsiz o'z ko'nglidan chiqib to'ygandan tark qilish kerak deyapi ana shu shofiy mazhabidir bu imom ahmaddan ham kelgan bir rivoyat mana shuni ibn qoyyum hadi naboviy kitobida ixtiyor qilganlar shayx abdurahmon nasd sadiy ham mana shuni ixtiyor qilganlar ibn qoyyum va mana shuni ixtiyor qilgan ya'ni marta hisoblanish uchun nima bo'lishi kerak to'yib o'zi tark qilishi kerak ammo agarda emizuvchi bu ko'kragidan bu ko'kragiga olsa masalan yoki bir boshqa bir ishi chiqib qolsada keyin tark qilib ketsa bolani shunga o'xshagan hodisalar bu bir marta ham hisoblanmaydi deyapti bunaqa so'rg'ichlar ya'ni bir marta bo'lishi uchun aytdikku bola o'zi to'yib tari qilishi kerak ho'p endi biz bir narsani tushunib olishimiz kerak ho'p hozir demak kelishib oldik qarang biz ikkita narsaga ittifoq qildik birinchisi besh marta emish kerak dedik bir marta ikki marta mahram bo'lib qolmaydi ikkinchi narsa nima besh marta hisoblanishliki uchun besh marta bu bola o'zi to'yib ko'kragida ko'kragini kerak dedik ana shundagina mahram qilgan bo'lasiz siz kimni bir e, bolani yoki qizni lekin aytaylik bir bola bor ekanki masalan tasavvur qiling men bir ayolni bir marta emgan ekanman bor yo'g'i bir marta ichidan necha marta so'rgan bo'lsam ham o'n marta so'rganmanmi yigirma marta so'rganmanmi emganman o'sha ayolni endi o'sha ayolni qiziga uylanishimga to'g'ri kelyapti hozir men qaysi mazhabga amal qilaman manau besh marta emsa mahram bo'ladi degan mazhabkami yoki menga mana hozir bu bir marta bo'lsa ham mahram bo'lib qolgan degan mazhabkami hozir men bu yerda uylanishim keraku uylanishimda bu yerda xatari bor <laughs> menga ehtimol chunki men bu yerda singlimga uylanib qo'yayotgan bo'lishligim mumkin shunig uchun men bu yerda ehtiyot yuzasidan yuqoridagilarni mazhabiga amal qilishim kerak bo'ladi uylanmasligim kerak bunga u kimni mazhabi aytdikku yuqoridagi abu hanifa moliklarni mazhabi bir marta emsang mahrambo'lib qolaveradi degan narsaga amal qilishim kerakda harom bo'lib qolaveradi de, mahram demaylik harom bo'lib qolaveradi degan narsaga amal qilishim kerakda natijada men bu yerda nima qilishim kerak ehtiyot yuzasidan shu ayolga uylanmasligim kerak chunki bu bir, bir mazhab nima bo'lganda ham meni xotinim bo'lishligi ehtimoli bor uni xotinim e, uzr singlim ya'ni meni singlim bo'lishlik ehtimoli bor uni men emgan ayolni qizi u men uni bir martagina emganman bor yo'g'i ularni mazhabi bo'yicha meni singlim u hozir bularni mazhabi bo'yicha bo'lmasa ham shuning uchun ehtiyot yuzasidan men uylanmasligim kerak o'shanga ammo endi xo'p meni singlimmi u mahram bo'lib qoladimi menga desa yo'q singlim ham bo'lmaydi nima uchun chunki bu mazhabga chun, ko'ra men uni kamida besh marta emgan bo'lishim kerak singlim bo'lishligi uchun mahram bo'lishligi uchun menga u ko'ryapsizmi bu tomonda ehtiyot yuzasidan o'zimni men singlim qilib olaman deb uylanmayman unga bu mazhabga amal qilib ammo bu tomondan esa singlim qilib de oldim degani bo'ldimi endi u meni nomahramligim like <laughs> ketdimi undan yuraveramanmi bilan qo'l ushlashimasan singlim deb yo'q bu mazhabga ko'ra endi u meni singlim emas besh marta emgan bo'lgandan keyin ana shu uchun endi bunga amal qilamanda singlim hama emas xotinim hama emas bo'ladi u muallaq bo'lib qoladi menga nisbatan u ayol ya'ni mendan hijoblanadi va uylanolmayman ham men unga nima uchun chunki ikki tomonda ham dalillar ehtimoli bor ikki tomonda ham dalil ehtimol bor qayerdan oldinglar bu narsani qanaqa gap bu ham uylansa bo'ladi ham uylansa bo'lmaydi degan gap na singlisi na xotini desa mana mana shuni haligi o'tgan darsda savdo onamiz qissasidan oldikku to'g'rimi rasululloh sollallohu alayhi vasallam hukm jihatdan ukasi qilib berdilar haligi bolani savdo onamizni ukasi qilib berdilar hukm jihatdan chunki o'sha zinodan tug'ilgan degan deyilgan de, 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 ehtimol bor ediku abduibn zama bilan vaqqos tortishdiku ikkalasi bittasi meni ukam dedi bittasi meni jiyanim dedi o'shanda rasululloh sallallohu alayhi vasallam hukm jihatdan uniki qilib berdilar ukasi qilib berdilar savdo onamizni ham hukm jihatdan o'sha bolani ukasi qilib berdilar lekin haqiqatda baribir uni ukasi bo'lmaslik ehtimoli borligi uchun undan hijoblan dedilaru to'g'rimi na endi unga uka bo'la oladi u na unga endi mahram bo'la oladi nomahram unga o'rtada qolib ketdimi ana o'sha şey, narsani xuddi bu yerda ham biz amal qilamiz hozir mana bu odam ham hozir o'rtada qolib ketadi endi bir marta emgan bo'lsa bitta ayoldan shuning uchun ham aytyapmizku emizaman deganda mahram qilmoqchimisiz mana bu mazhabga ki amal qilingda beshta işte emizing to'liq to'liq ixtilofdan chiqing bitta yarimta emizib ixtilofga qadam qo'ymaslik kerak ammo endi shunaqa qilib qo'ygan bo'lsa kimdir bir marta emizib so, qo'ygan bo'lsa shu bilan qolib ketgan ana endi bu yerda u no, mahram ham bo'lmaydi nomahram ham bo'lmaydi chala qolib ketadi mana shu yerda o'rtada qolib ketadi u ya'ni ana shu uchun unaqangi ixtilofli ishga qadam qo'ymaslik kerak o'zi bir marta ikki marta emishga ho'p endi ikkinchi masala ixtilof bor ekan u mavzuni inshaalloh kelasi darsda de o'qiymiz mavzu tuzilib ketmasligi uchun bu masalaki kattani emizsa bo'ladimi mu? yo'qmi mo'tabar emizish qaysi yoshda bo'ladi o'zi ikki yoshdami kattani emizsa ham mahram qolaveradimi va hokazo u ixtilofga inshoolloh